Assalomu alaykum. Behim Agro kanali muxlislari, obunachilari, kuzatuvchilari. Bugungi mavzuyimiz yana bir zamburug'li kasallik, cho'rnay noshka kasalligi haqida gaplashamiz. Buni asosan dehqonlarimizning tilida qorason bilan ko'proq mashhur bo'lgan, o'zi qorason deyilmaydi. Endi uni ildiz bo'ynini chirishi deymizmi yoki bo'lmasam shu ildiz bo'ynini qorayishi deymizmi? Nima desak ham asosan dehqonlarimizda qorason deyishadi. Boshqa ko'p yana bo'g'izda uchadigan bir kasalliklarning hammasi dehqonlarimiz uchun qorason. Shuning uchun biz ham qorason deb yuritib keturamiz. Mana bundan oldingi mavzularda 3 xil zamburug'li kasalliklar haqida gaplashdik. Fuzarium haqida, perinachat zamburug'i haqida, ko'rkurut kasalligi haqida gaplashdik. Demak, aynan o'sha bitta zamburug' o'ziga masalan, o'zini o'ljasini tanlaydi, o'zini o'simligini tanlaydi. Perinachat zamburug'i masalan, pomidorda, bulg'or qalampirida, keyin bodringda tushadigan bo'lsa, ildizlariga fuzariumni aytdikki, demak hamma o'simliklarga tushadi. Deyarli hamma o'simliklarni o'sha egallab bo'lgan, chunki fuzarioz kasalligi eng ancha o'sha oldingi eski bir kasalliklardan bittasi, zamburug'lardan bittasi. O'shaning uchun deyarli o'simlik qolmagan, fuzarium yuqmagan, kasallanmagan. Xo'p, qorasonni ham deyarli shunaqa desak bo'ladi, cho'rnay noshkani. Juda ham ko'plab o'sha sabzavot va poliz ekinlari, igna bargli ekinlar, bargli o'sha manzarali daraxtlar deyarli hammasi bu kasallik bilan zararlanish ehtimoli ko'p. Ayniqsa issiqxonalarimizda bu kasallik juda ham ko'plab uchraydi. Deyarli hammasiga yuqadi. Bu kasallik asosan ko'chatlarda ko'proq bo'ladi. Juda ham kamdan-kam holatlarda kuzatiladi. O'sha yosh katta ko'chatlarda yoki bo'lmasam o'sha meva sotayotgan o'simliklarda, ekinlarda yoki bo'lmasam o'sha manzarali daraxtlarni ham 4 yillik, 5 yillik ancha katta bo'lib qolganlarni uchratish juda ham qiyin. Asosan buni ko'chatchilar juda ham yaxshi bilishadi. Issiqxonada ko'chat yetishtiruvchilar yoki bo'lmasam ochiq dalada ko'chat yetishtiruvchilar yaxshi bilishadi. Asosan ko'chat kichkinalik paytida ko'proq tushadi. O'sha noziroq paytida ko'chatlarda ko'proq kuzatilishi mumkin. Uni ko'rinishi qanaqa bo'ladi? Ildizi bo'ynini qorayishi yoki bo'lmasam puchqayib qolishi, poyani ingichka tortib ketishi ko'proq shun bilan kuzatiladi. Asosan shunga qorason deb aytiladi. Demak, biz kuzatishimiz mumkin bo'lgan ko'chatlarda masalan pomidor ko'chatlarida, bodring ko'chatlarida, karam, bulg'or qalampiri, qalampirni o'zida kuzatishimiz mumkin. Bundan tashqari, sabzi, yem xashi o'sha o'simliklarda yoshli paytlarda, ko'chatli paytlarda ko'proq kuzatishimiz mumkin. Kasalliklarning kelib chiqishini asosiy sababi har qanaqa zamburug'i sababi birdek bo'lganda, demak, namlikni ko'payib ketishi, asosan vlajnost ko'tarilib ketishi, ko'chatlarning zichekilishi shuni oqibatida kelib chiqishi mumkin. Bundan tashqari, kasallik patogen urug'larda ham saqlanib qolgan bo'lishi mumkin. Xo'p, tuproqlarda ham saqlanib qolgan bo'lishi mumkin. Shuni oqibatida bu kasallik ko'proq tarqala boshlaydi. Endi aynan o'sha qaysi o'simliklarda ko'proq uchrashi mumkin bo'lgan, masalan, kartoshka juda ham ko'p dehqonlarimizni yetishtiradigan ekinlarning biri hisoblanadi. Kartoshkada qanaqa bo'ladi? Kartoshkani xo'sh, uni tarqatuvchisi dikeya bakteriya. Bitta shu kartoshkada asosan o'sha dikeya bakteriya tarqatadi bu zamburug'ni. Poya o'zini asosidan chirib ketadi. Unda o'sha qorayish va boshqa narsalarni kuzatmaslik mumkin, lekin asos chirib ketadi. Buni oqibatida keyin-sekin o'zi ko'rish mumkin, poyani o'zi bildirib turadi. O'sha pastki baylari sarg'ayib, o'pshi hamma butun baylari buralib qoladi. Asosiy belgisi shu qorasonni o'zi o'sha poyani sug'urganda asosidan chirib ketgan bo'ladi. Uni turgan joyida sal kuzatish qiyin. Buni oqibatida nima bo'ladi? Kartoshka tuproqda bo'lgani uchun butunlay chirishni boshlaydi, yumshab qolishni boshlaydi. Qisqasi, u ekin urug'likka yaroqsiz holga kelib qoladi. Uni boshqa urug'lik qilib bo'lmaydi. Bundan tashqari karammi ko'chatlarida tarqatuvchisi ikki xil zamburug' bo'lishi mumkin. Karamda bittasi o'sha rezaktaniya zamburug'i bo'lsa, bittasi pitium zamburug'i. Ikkalasini ko'rinishi boshqacharoq bo'ladi. Ko'proq karamda o'sha pitium uchrashi mumkin. Unda ham unaqa qora bo'lmasdan asosan yashil rang bilan ozgina namlanib o'zida kuzatish mumkin. Karamda ko'proq ko'chatxonali paytida kuzatish mumkin, ya'ni o'sha namlikni ortib ketishi, chunki juda ham zich sepiladi urug'lar, zich bo'ladi pikirovkagacha unaqa chirish holatlari kuzatiladi. Bu degani ekkandan keyin bo'lmaydi degani emas, albatta ekkandan keyin ham chirish holatlarini kuzatish mumkin. Xuddi shu pitium zamburug'i bilan asosan kuzatsa bo'ladi. Va yana eng ko'p o'sha yetishtiradigan o'simliklarimizdan bittasi bodring.
bodringni uy ham asosan ko'chatli paytida va ko'chatxonadan o'sha issiqxonaga yoki bo'lmasam ochiq dalaga olib kelib ekilgan paytda, 3 quloq, 4 quloqli paytda asosan tushadi. Bodringni tarqatuvchisi pitium, ya'ni qo'zg'atuvchisi pitium zamburug'i. Ko'rinishi qanaqa bo'ladi? Bo'g'izi bilan ildizi ulangan joyi birinchi yumshab qoladi, uni ko'rish mumkin. Shunaqa joylari ham bo'lib qolishi mumkinki, issiq kunlarda, hozirgidek issiq kunlarda, iyul, avgust oylarida dehqonlarimiz issiqxonalarga ekishadi, boshqa bo'ladi. Tuproq qizib yotgan bo'ladi, yoki kesaklik bo'lishi mumkin, yoki boshqa bo'lishi mumkin. O'shaning oqibatida birdan bo'g'iz yumshab ham qolishi mumkin. Bu ham albatta sekin ko'rnoy noshkaga olib boradi. Lekin ko'rnoy noshka kasalligi rivojlanmasdan turib ham o'sha stabilligi, ya'ni o'sha poyadagi suvni issiq kesagimiz yoki tuproqimiz shunday shimolishi mumkin. Bu demak, kasallik rivojlanmasdan turib ham shu ildizlari sog'lom holatda bo'lib turib ham ko'chatda yo'qotib qo'yishimiz mumkin. Lekin hammasi yaxshi, hammasi normal holatda ketyapti. Sug'ordik, navligimiz juda ham ko'p. Bu holatda ham xuddi shunga o'xshagan ko'rinish bo'ladi. Poya yumshab qoladi, lekin poyada qoraroq rang, poyani ingichkalashishi bilan kuzatishimiz mumkin. Xo'p, bodringda shuni oqibatida keyin o'sha pastdagi ikkita qulog'i sarg'ay boshlaydi. U sariq keyin sekin-sekin tepaga chiqishi boshlaydi. Natijada o'sha suv o'tkazuvchanlik, boshqa mineral oziqlarni o'tkazuvchanlik kamayib ketadi. Ko'chat so'lib qoladi. O'simlik oxirida halok bo'ladi. Asosan shu yuqori namlik va tuproqdagi o'sha patogenni sporalari saqlanib qolishi oqibatida yuziga kelishi mumkin. Endi pomidordachi, pomidorda qanaqa bo'ladi? Pomidorni asosan Rhizoctania salani zamburug'i asosida kuzatishimiz mumkin. Bunda faqat ko'proq qorayganini kuzatish mumkin. O'sha ildiz bo'ynini qorayib qolishini, ildiziga pastki qismlari bizga ko'z bilan ko'r bo'lmaydi, faqatgina o'sha tuproqdan sug'urganimizda o'sha qoraygan qismidan o'sha poyani ildizga ulangan qismlari butunlay oq mitseliy bilan qoplanganini ko'rishimiz mumkin. Bunda ham xuddi o'sha boshqa kin turlari kabi bodringga o'xshab, yuqori namlikni oqibatida shamol yaxshi aylanmasligini, juda ham zich ekilganligini, o'zi ko'chatxonada hamma ko'chatlar zich turadi. Uni keyinchalik o'sha orasini ochib, shamollatgandan keyin kerakli shilovlarni bergandan keyin bu kamayishi mumkin. Lekin o'sha asosan yuquvchisi mitseliy orqali o'sha urug'larni zararlanishi, tuproqdagi patogen sporalarni ko'pligi orqali yuqishi mumkin. Va bundan tashqari aytib o'tdik, hozirda biz o'sha eng ko'p kuzatgan o'simliklarimiz shu. Bundan tashqari o'sha boshqa sabzavot va poliz ekinlarida bu kasallikni o'sha ko'chatlarida ko'plab kuzatishimiz mumkin. Endi uni ishlov choralari, demak, oldini olish, profilaktika choralari qanaqa bo'ladi? Qorason juda ham tez tarqalib ketadi. Uni misol fuzarozga o'xshab sekin rivojlanadigan kasallik emas. Yoki boshqa kasalliklarga o'xshab sekinroq qo'zg'aladigan kasallik emas. Chunki ko'chatli paytda ko'proq tushgandan keyin juda ham tez rivojlanadi. Demak, tarqatuvchilari ham xoh zamburug' xoh bakteriya bo'lsin, demak, sporalarni juda ham tez tarqatadi. Yuquvchanligi ham, o'tkazuvchanligi ham juda ham tez bo'ladi. Chunki katta ko'chatlarga bu zarar keltira olmaydi, uncha. O'shaning uchun buni asosan profilaktik holda biz ishlov berganimiz ma'qul. Buni ko'chatchilar o'sha boshidan yaxshi bilishadi, nima ishlovlar berish kerak, qanaqa kimyoviy fungitsidlar yoki biologik fungitsidlar. Lekin ko'chatxonadan biz o'sha issiqxonamizga olib borib ekayotganda yoki ochiq dalamizga ekayotganda albatta ko'chatchidan so'rashimiz kerak. Masalan, o'sha ko'chat bir oyda tayyor bo'lganmi yoki 20 kun yoki 40 kunda tayyor bo'lganmi? Shu paytda ichida masalan, ko'chat necha xil fungitsid berilgan, masalan, qanaqa kimyoviy fungitsid yoki bo'lmasam qanaqangi biologik fungitsid berilgan, o'shalarni bilgan holda u yog'ini biz davom ettirib ketishimiz kerak. Hattoki botirib ekayotganda ham ko'chatxonada berilmagan fungitsidlarni ta'sir qiluvchi moddalarini o'zgartirib qilishimizga to'g'ri keladi. U qanaqa masalan ta'sir qiluvchi moddalar bo'lishi mumkin? O'sha mankotsep tarkibli yoki o'sha promakarb gidroxlorid tarkibli yoki mis tarkibli bo'lishi mumkin, ketrixoderma bo'lishi mumkin. Eng yaxshisi va eng ishonchlisi trixoderma, aspirellum yo lignorium bo'lishi mumkin. Yoki bo'lmasam Bacillus subtilis, Bacillus amylolicofacens tarkibli o'sha preparatlar, Argamica F yoki Argamica S, masalan, biologik fungitsidlari juda ham ishonchli fungitsidlar hisoblanadi. Ko'chatxonaga olib kelmasdan turib, ko'chatlarni issiqxonangizga olib kelmasdan turib, ularning ildizlarini o'sha yashilda turgan bo'lsa, zich turgan bo'lsa, o'sha idishga ana shu tarkibli preparatlar bilan
tayyorlab olib, ularni yaxshilab botirib, xoh stakanda bo'lsin, xoh kasetada bo'lsin, keyin ekishimiz mumkin. Bundan ham yaxshisi o'sha tuproqimizni tayyorladik, hali ekinni ekmadik. Chuqurchalarimiz ochib qo'yilgan, kapilni shlankalarimiz tayyor, sug'orib qo'yilgan. Shu kapilni shlankadan o'sha trixoderma tarkibli preparatni bitta berib yuborishimiz mumkin tuproqdan, ya'ni o'sha patogen sporalarni ketqazish maqsadida. Va tabiiyki ildizda ham bo'lishi mumkin. Botirib ekkanimizdan keyin ildizdagi o'sha patogen sporalarni ham yo'q bo'lishiga olib keladi. Lekin ekdik. Hozirgi kunda mana juda ham ko'p kuzatyapmiz, juda ham ko'p murojaatlar tushyapti. Bulg'or qalampiridan yoki bo'lmasa o'sha pomidor, bodring ekayotganlar, ekilgan o'sha chirib ketyapti. Bo'g'izidan chirib ketyapti. Bulg'or qalampirida ham kuzatdik. O'sha asosan rezaktaniya bilan ketayotganlarini, pitium bilan zambrug bilan zararlanganlari ham bor, o'shalarni ham kuzatdik. Mankasep tarkibli preparatlar juda ham kam yordam beryapti. Uni yo dozasini ko'tarish kerak yoki bo'lmasam kuchliroq bir kimyoviy fungitsid qilish kerak. Tushgandan keyin qisqasi o'sha bo'g'izidan eng kamida 100 gram yoki bo'lmasam 150 gram miqdorda tayyor ishchi eritmani quyib chiqishga to'g'ri keladi. Asosiy shu chorni noshki haqida bermoqchi bo'layotgan ma'lumotlarimiz shulardan iborat. Agar tavsiyalarga amal qilinsa, oldindan kerakli profilaktik choralarni amalga oshirilsa, bu kasallikdan osonlikcha olib ketishimiz mumkin. Bu kasallik bo'yicha ko'proq ko'chatchilar bilan maslahatlashib, chunki ko'chatchilarni har bir ko'chatchini boshida bor narsada, aytdim-ku, ko'chatlar juda ham zid joylashadi. Shuning uchun albatta har bir ko'chatchinikida qorason kasalligi bo'ladi. Ular qanaqa preparatlar bilan ishlov berishadi, qanaqa payt ishlov berishadi, keyin ko'chatga juda ham ko'p suv berilganini hisobidan namlik yuqori bo'ladi, o'shani hisobidan ham ko'p tushadi. Albatta maslahatlarimizga amal qiling. Mavzu yoqqan bo'lsa, sizga bir foyda keltirgan bo'lsa, buni boshqalar bilan ulashing, baham ko'ring, boshqalar ham ko'rsin. Ko'p trixoderma to'g'risida gapirdik. Albatta shu trixodermalar to'g'risida ham, trixoderma zamburug'i to'g'risida ham bir mavzu qilamiz. Nimaga har bitta o'sha patogen kasalliklarga qarshi trixodermani tavsiya qilishim bo'yicha bir mavzu qilib tayyorlab o'tamiz. Savollar tushyapti, ko'rib turibmiz. Inshaalloh qilamiz. Bu mavzuni ham albatta yoritamiz. Kanalimizga obuna bo'ling va bizni kuzatishda davom eting. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.